assalomu alaykum. Mirza Zomiddin Alisher Navoiyning Hamzasida aniqrog'i Farhod va Shirin dostonida shunday bitik bor. Hunarni asrabon yetkumdir oxir, olib tufroqqami ketkumdir oxir. O'zingizda bor bo'lgan bilimni yetkaza olish va buni singdira olish ham xayrli ma'rifiy maqsad ham savobli ishdir. Ana shunday ekan bir naqlni hammamiz eslab yuramiz. Oddiy askar general bo'lishni orzu qiladi. General bo'lishni orzu qilmagan askar askar ham emas, sarboz ham emas degan gap bor. Shunday ekan hamma ham notiq bo'lgisi keladi, lekin birovga nasib etadi, birovga nasib etmaydi. Aslida hammada iste'dod uchquni bor. Uni talant alangasiga aylantirish uchun qunt, ixlos, qiziqish, hafsala kerak. Hamma buni egallashi mumkin. Ana shunday ekan notiqlik, voizlik, retorika, xatoba diniy ta'limotda, oratorskiy iskustva, krasnorechiye, qaysi tilda qanday jaranglamasin, maqsadi bitta, muayyan mavzuni jamoaga ta'sirchan yetkazish bilan shug'ullanadigan fan bu, san'at, kasb-hunar bu, eng to'g'risi taqdir bu. Ana shuning uchun ham notiqlarga oson bo'lgan emas. Ular o'zim deb, so'zim deb, tuzum va tizimning dushmanlari bilan olishgan. Chunki notiqlikni dudama hanjariga o'xshatsadi. Dudama degani ikki tomonlama degani, bu tomoni ham kesadi, bu tomoni ham kesadi. Bu tomonida yaxshilik, bu tomonida yomonlik. Bir tomonda yovuzlik, bir tomonda ezgulik. Demak, til buzadi, til tuzadi, olqish ham u bilan, qarg'ish ham bu bilan. Bunyodkor g'oyalar ham notiqlik bilan, buzgunchi vayronkor g'oyalar ham notiqlik bilan. Kim undan qanday foydalansa, unga xizmat qilaveradi. Shuning uchun ham bundan Chingizxon ham foydalangan, Sohibqiron Amir Temur foydalangan, Gitler foydalangan, Lenin foydalangan, hamma foydalanadi. Hamma yo'lboshchilar o'zini maqsadini, g'oyani ifodalash nuqtai nazaridan undan foydalanadi. Gap undan qanday foydalana olishda, qanday maqsadda foydalana olishda. Ana shuning uchun ham notiqlik nihoyatda muhim. Menga 250 ga, aniqrog'i 300 ga yaqin savollar kelgan. Shu savollarga javob tariqasida notiqlik bo'yicha amaliy mashg'ulotlarni olib boramiz. Nazariy ma'lumot va amaliy mashg'ulotni ishqi becha guldek chirmashtirib, sizga yetkazib, ongu shuuringizga yetish niyatidamiz. Ana shunday ekan, bugungi mavzu bevosita notiqlik bilan bog'liq. Qanday qilsak yaxshi notiq bo'lish mumkin? Qanday qilsak buni amalga oshiramiz? Ko'pincha biz gapirmoqchi bo'lsak, mikrofon, video, kamera bilan jamoaga yuzlanadigan bo'lsak, talmovsirab qolamiz. Garangsib, karaxt bo'lib qolib, fikrimiz ham pointar, sointar, nutqimiz ham xuddi shunday bo'ladi. Ana shuning uchun ham fikrni yetkazish bilan bog'liq mana bu jarayonni diqqat bilan bilishimiz, o'rganishimiz kerak. Mana video orqali bu yerda tasvir monitor orqali e'tiboringizga havola etamiz va diqqat bilan siz kuzatib, ayni paytda mashq qilib borishingiz kerakki, bu nihoyatda muhim. Shuning uchun ham insonning so'zligi uchun ko'zgu, uning o'zligi inson, demak, o'z fikrini emin erkin ifoda etish uchun nimalar zarur? Qanday qilsak yaxshi notiq bo'lamiz? Qanday qilsak qo'rquv va hayajonni yengamiz degan savol har bir insonni xayolidan kechadi. Demak, ana shu mashg'ulotlarni demak boshladik. O'z vaqtida siz muntazam ko'rib kuzatib borasiz. YouTube orqali notiq.uz saytimiz orqali bundan boxabar bo'lib borish sizga foydadan xoli bo'lmaydi. Boshladik. Demak, notiqlikni ham o'ziga xos shartlari va talablari bor. Biz buni bilish uchun albatta undan o'rinli va unumli foydalana olishimiz nihoyatda zarur. Buning uchun birinchi navbatda notiqlikning qanday turlari bor, bu san'atni qanday turlari bor va nutqning qanday ko'rinishlari borasida ma'lumot olamiz. Marhamat. Voizlik bilan haydovchilikni o'xshash jihati bor. Haydovchi muayyan manzilga yo'lovchini eltib qo'yadi. Notiq, ya'ni voiz esa muayyan mavzu bo'yicha tinglovchi, ya'ni tomoshabinga nimanidir aytishni qalbiga joy etadi. Bu o'xshashlikni yaxshisi mashina orqali kuzatsak. Endi notiqlik bilan haydovchilikni qanday o'xshash jihati bor? Shuni birgalikda kuzatamiz. Haydovchi
muayyan mashinada ma'lum bir manzilgohga yo'l oladi. Notiq ham muayyan mavzu bo'yicha inson ko'ngilgohiga yo'l topishga intiladi. Haydovchi mashinani bir xil tezlikda boshqara olmaydi. Ba'zan sekinlashtiradi, ba'zan tezlashtiradi, ba'zan tezlikni oshirishi, kamaytirishi mumkin. Chunki yo'l harakati belgilari bor, qoidalari bor. Shunga albatta amal qiladi. Notiq ham xuddi shunday. Demak, u ham muayyan darajada bir xil tempda, bir xil ohangda gapirishi mumkin emas. Joyga qarab turib, demak, sekin gapirishi, ohangni o'zgartirishi, ovozni balandlatishi, past bo'l holatga keltirishi, bular hammasi muhim. Demak, haydovchi muayyan marshrut bo'yicha muayyan mashinada yetib borishni maqsad qilsa, notiq muayyan mavzu bo'yicha muayyan inson ko'ngilgohiga nimanidir aytish, ta'sirchan yetkazishni muhim mezon deb biladi. Har bir inson notiq bo'lishni istaydi. Albatta, notiq bo'lish uchun muayyan talablar va shartlar kerak. Kimki notiq bo'lishni istasa, albatta kitobga yaqin bo'lishi, u chinakam kitobxon va kitobsevar bo'lishi kerak. Kitob o'qimagan odamning ham, millatning ham kelajagi yo'q. Kitobsiz yuksak ma'naviyatga ham, taraqqiyotga ham erishib bo'lmaydi degan fikrlarni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev o'zlarining buyuk kelajagimizni mard va olijanob xalqimiz bilan birga quramiz degan kitoblarida alohida qayd qilganlar. Shunday ekan, kitobga yaqinlik, kitobni mutolaa etish nihoyatda muhim. So'z boyligimizni oshiradi, nutqimizni ravon qiladi, fikrimizni teranlashtiradi, kengaytiradi. Ana shu ma'noda kitob nihoyatda muhim hisoblanadi. Deni Didroning ushbu fikri shu o'rinda joiz. Kimki kitob o'qishdan to'xtasa, bilingki, u fikrlashdan ham to'xtabdi. Demak, kitobxonlik, kitobsevarlik bu notiqlikning birinchi sharti. O'qigan, ko'rgan, bilgan, eshitgan narsani aytib berish zavq-shavqidan notiqlik tug'iladi. Notiqlik san'atining turlari bor. Nutqning ko'rinishlari bor. Ana shu haqda muayyan ma'lumotga ega bo'lish kerak va nutqning qanday turlari, undan qanday istifoda etish bilan bog'liq ma'lumotlarni kuzatamiz. Marhamat. Mana notiqlikni turlari ko'p, nutqni ko'rinishlari ko'p. Notiqlikni manbai nutq, buni yaxshi bilamiz. Mana shu yerda hammamiz o'zimizga xos ko'rinish, kiyinish, xarakter, tabiat, did, dunyo qarash, saviya bilan bir-birimizdan ajralamiz. Demak, notiqlikni ham turlari bor, uni ham ko'rinishlari bor dedi. Diqqat bilan qarang. Notiqlikni qanday turlari bor? Birinchisi siyosiy ijtimoiy notiqlik. Bu o'zini jiddiyligi bilan qo'yilgan masalani xalq oldida, davlat oldida muhim ekanligini bildirish mohiyati bilan ajralib turadi. Shuning uchun buni bir qancha ko'rinishlari bor. Siyosiy, ijtimoiy va siyosiy iqtisodiy mavzudagi ma'ruzalar, ya'ni dakladlar, qurultoy, ya'ni siyezd, konferensiya va hokazolardagi hisobotlar. Siyosiy nutq, diplomatik nutq, siyosiy obzor, harbiy vatanparvarlik nutqi, miting nutqi, agitator, ya'ni targ'ibotchi nutqi, ilmiy ommabop nutq. Bular siyosiy ijtimoiy notiqlikni bildiradi. Bu demak, maqsadni jiddiyligini bildiradi. Ana shuning uchun buni ifodalagan paytda biz bir narsaga e'tibor qilishimiz kerak. Bu o'ta jiddiyligi bilan ajralib turadi. Demak, unda hazil huzuldan ko'ra jiddiy, maqsadni aniqligi va uni jiddiy aytish birinchi o'rinda turadi. Shuning uchun ham bu siyosiy, ijtimoiy notiqlik deyiladi. Ikkinchi notiqlik bu akademik notiqlik. Akademik notiqlik. Bunda mana o'quv yurtlari ma'ruzalari. Siz ta'lim oladigan dargohda ma'ruzalar qilasiz, talabalar ma'ruza qiladi. Har xil anjumanlar, konferensiya materiallari, boshqalar bo'yicha ma'ruza qilasiz. Ana shuning uchun ilmiy ma'ruza, o'quv yurtlari ma'ruza aytdik. Ilmiy obzor, ilmiy axborot yoki informatsiya kiradi bunga. Akademik notiqlik muayyan sohaga qaratilgan muayyan profil, ya'ni profil va muayyan sohani muayyan yo'nalishiga qaratilgan bo'ladi. Ana shu bilan ajraladi.
Endi sud notiqligi. Demak, bu qoralovchi, ya'ni prokuror nutqi. Ikkinchi jamoatchi qoralovchi nutqi bo'ladi. Uchinchi oqlovchi, ya'ni advokat nutqi. To'rtinchi jamoatchi oqlovchi nutqi. Beshinchi o'z-o'zini himoya qilish nutqi. Sud notiqligi insonning qismati, taqdiri bilan bog'liq holda bo'ladi. Buni doim yodda tutish kerak. Demak, sud notiqligida mana shu 5ta chiqish bo'ladi. Har bittasi o'ziga xos. Yunonda, Yunonistonda, ya'ni Gretsiyada Lisi degan notiq eng kuchli notiqlardan bo'lgan. U sud notiqligiga asos solgan desak ham bo'ladi. Ya'ni jabrlanuvchini nutqini yozib berish bilan shug'ullangan. Mana shu xususiyat muhim o'rin tutadi. Mana demak, har bitta nutq o'zini tabiati va maqsadidan kelib chiqqan holda mohiyat e'tibori bilan jiddiyroq, maqsad bor, uni ifodalash bilan bog'liq bo'ladi. Ijtimoiy siyosiy notiqlik, akademik notiqlik, sud notiqligini ko'rdik.